assalomu alaykum aziz do'stlar uscor logs kanaliga xush kelibsiz demak testlarda davom etamiz 19. to'qqizinchi testga yetib keldik ho'p 19. to'qqizinchi testda nima berilgan ho'p qaraydigan bo'lsak bu rasmda nimaligini bilmayotgan bo'lsak hop buni yaqinlashtirishimiz kerak bo'ladi va bu, bu joyga e'tibor beramiz ilban siregi ilban siregi deyilgan ilban siregi, siregi o siregi degan joyini bilsangiz ozi demak bu axlat qutisiligini bilishimiz mumkin axlat qutisiligini siregi axlat degani shuning uchun hop birinchisiga e'tibor beradigan bo'lsak ham demak hujjatlar saqlanuvchi joy ham googale ham sayfe desak bo'ladi ue ton uhe pochta qutisi va sregitong sregiton sregi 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 tong demak axlat qutisi demak to'g'ri javobimiz sregi ton yigirmanchi savol 20 savolda demak ko'zoynak tasvirlanyapti ko'zoynak birinchisi ankon ko'zoynakean ann ko'zoynak birn javobni olishimiz mumkin koul ko'zgu ya'ni oyna yo'lse kalit mo'ja bosh kiyim yigirma birinchisi yigirma birinchi test hop rasmda qalam tasvirlanyapti 1. kal kal pichoq yonpil qalam tulcha, metr chiyogi Demak, ikkinchi javobimiz yonpil qalam degani 22 ikkinchi savol demak bu magazinlarda beradigan chek chek bu yerda pul miqdorlari berilgan hamki hamken hammasi bo'lib yigirma to'rt ming to'qqiz yuz so'm bo'lgan yungim yongim naqd pul degani naqd pul o'ttiz ming berilgan va kosimto qaytim besh ming yuz so'm qaytim bo'lgan demak bu chek hisoblanadi ho'p birinchisi myonxam визитniй karточhka hip pul qog'oz pul yoapo demak e, kinoga kirish uchun bilet va yongisi uchun yong chek xo'p yigirma uchinchi savol yigirma uchinchi savolda demak yigirma uchinchi savolda shkaf tasvirlangan mana kiyim shkaf kiyim shkafi o't kiyim degani chang shkaf yana o't chang kiyim shkafi chek chang chek kitob yani kitob shkafi deyapti timde krovat divan kravat cheksang parta o'z o'zidan to'g'ri javob bir yigirma to'rtinchi rasmda demak marka tasvirlanyapti konvertlarni ustilariga yopishtiriladigan marka hop upio degani marka degani upio upio marka supio chek yonsizhunam chek kvitansiya chek ma'nosid ketaveradi kicha pio demak poyezd bilet yigirma beshinchi savolda krassovka birinchisi yangmal paypoq mo'ja bosh kiyim paji shim undung hua un dung u кросsовка degan undung ua davom etamiz yigirma olti yigirma oltinchi rasmda demak stol tasvirlanyapti cheksang parta iyja stul o'tchang shkaf kiyim shkafi ichimda kravat demak g'iyja stol degani g'iyja yigirma yetti mashina chadongo velosiped degani chadongcha mashina degani chadongcha sajingi demak rasm olish apparati kompyuter kompyuter yigirma sakkizinchi savolda demak savolda velosiped tasvirlangan birinchisi piyangi samolyot donchamashina chajongo velosiped haooacho bu metro hop yigirma to'qqizinchi savol bunda hamyon tasvirlanyapti kaban birinchisi kabang sumka chigab hamyon degani chigab yokuon pasport sujob blaknot hop o'ttizinchi savolga o'tyapmiz o'ttizinchi savolda demak metro berilgan birinchisi tekshi taksi pengi samolyot chiachol metro va kosuk posi tez avtobus demak o'z o'zidan to'g'ri javobimiz 3 bo'ladi chiachol hop 31 birinchi savol bunda demak kitoblar berilyapti kitob biz kitob degan javobni topishimiz kerak ho'p birinchisi ton pul o't kiyim Kot, gul chek kitob to'g'ri javobimiz chek kitob o'ttiz ikkinchi savolda demak parta tasvirlanyapti birinchisi o'tchang kiyim shkafi chimde kravat cheksang demek parta degani cheksang va ija stul to'g'ri javob chek sang o'ttiz uchinchi savolda hop changyutgich mashinasi pilesos ho'p birinchisi chongsugi so cho'ngsuv degani tozalash tozalamoq gi apparat so ya'ni tozalash apparati chang yutgich apparati demak hongsoi setaki kir yuvish apparati nangango xolodilnik sonpungi ventilyator o'ttiz to'rtinchi savol bunda yupka berilyapti yupka tasvirlanyapti ho'p birinchisi chima yupka degani chima yupka paji shim shyochi demak ko'ylak mo'ja bosh kiyim o'ttiz beshinchi savolda demak kravat ya'ni divan kravat tasvirlanyapti birinchisi chimde o'rganganimizdek chimde kravat divan degani cheksang parta chekchang kiyim kitob shkafi javoni ija demak stul hop o'ttiz oltinchi savol 36 oltinchi sabal. savolda kamera rasmga olish apparati tasvirlanyapti hop birinchisida kompyuter kompyuter radio, radio kamera demak kamera tellebijon televizor 37 yettinchi savol demak kompyuter berilgan birinchisiga e'tibor beradigan bo'lsak kompyutor demak o'z o'zidan birinchi javobimiz to'g'ri bo'ladi kompyutor ikkinchisi nanga holodilnik kamera kamera video chonvaquy qo'l telefoni video chonva degani ho'p o'ttiz sakkizinchisida demak bu avtomobil lekin bug e'tibor beradigan bo'lsak taksiligini bilishimiz mumkin demak taksi ho'p birinchisi tek tekshi degan javobimiz to'g'ri bo'ladi tekishi tekshi kicha poyezd posti avtobus chajongo velosiped hop 39 to'qqizinchi savol televizor tasvirlangan birinchi ladio radio kamera kamera, nengjongo, halajelik ve tortunse televizyon, televizyon, televizör. Karakanç sorumuz. demek, kol telefonu, birinci kesangi, demek kalkulatör, televizyon, televizor, hüdü çoğun vardı yani, kol telefonu, notebook, kompüter, notbook o'z o'zidan to'g'ri javobimiz ya'ni kol telefoni ho'p shuning bilan aziz do'stlar mana ta testni ko'rib chiqdik keyingi safarga yana davom etamiz berilgan so'zlar hammasi takrorlanyapti o'ylaymanki bularni hammasini yodlab boryapsiz albatta bu so'zlar ko'p takrorlanadi hammasini yodlab olsangiz bu testda sizga hech qanday bir qiyinchilik tug'dirmaydi degan umiddamiz demak keyingi darslarimizda ko'rishguncha sog' bo'ling deb qolamiz o'zingizni ehtiyot qiling